بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سوال لقمان سورة سنين آلتنك يتنك آيات لارن تفسر قلب برين لقمان سورة سنين آلتنك يتنك آيات لارن الله تعالى يتعلم ومن الناس من يشتري له والحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين odamlardan shunday kishilar borki lag'u gaplarni ilmsizlik bilan ollohni yo'lidan odamlarni adashtirishlik uchun shunaqangi lag'u gaplarni sotib oladilar va ollohni yo'lini mazhara qilib oladilar ana shularga xor qiluvchi azob bordir deydi bu oyatga ki, kirishishdan oldin bir nuqtani eslatib o'taylik bu oyatning avvalida alloh taolo mo'minlar haqida gapirgan mo'minlar ular qur'ondan hidoyat oladigan qur'onni rahmatidan bahramand bo'ladigan mo'minlar namozni qoim qiladigan mo'minlar zakotni ado qiladigan mo'minlar oxiratga ishonadigan mo'minlar haqida gapirib olloh o'shalarda aytadiki ala min robbihim muflihun ana shular to'g'ri yo'l hidoyat ustidagi kishilardir ana shular najot topganlardir deb demak mo'minlar safini zikr qilgandan so'ng keyin olloh ba'zi odamlar bo'lsa deb undan ajratib mana bu odamlarni zikr qiladi bu odamlar kim desa lag'u gaplarni sotib oladilar deydi lag'u gap nima degani desa abdulloh mas'ud roziyallohu anhu ana shu tafsirning oyatida aytganlar ollohga qasamki mana bu oyatdagi hozir lag'u gapdan maqsad bu qo'shiq kuy qo'shiqlar deganlar men hozir bir nuqtaga e'tibor qaratmoqchiman qarang olloh qur'ondan hidoyatlanaoladigan qur'on mahram rahmatidan bahramand bo'ladigan namoz o'qiydigan odamlarni alohida zikr qilyapti kuy qo'shiqni eshitib yuradigan odamlarni alohida zikr qilyapti go'yoki ular bu namozxonlar safiga kirmaydi degandek qilib go'yoki ular qur'ondan hidoyatlanolmaydigan e odamlar deb go'yoki ular qur'on rahmatidan baramat bo'ladigan odamlar emas degandek dey qilib ajratib yo' ba'zilari borki odamlarni mana shunaqangi lag'u gaplarni sotib oladilar deyapti allohga qasamki deb abdulloh masud aytyapti bu oyatdagi lag'u gapdan maqsad kuy qo'shiq deyapti chunki shu kuy qo'shiqqa berilgan odamni o'zi siyratida ko'rasizki shu bekorchi gapni ko'paytiradigan odam bo'ladi shuning uchun ham abdulloh masud qasam ichib aytyaptilar allohga qasam mana shu oyatdagi lag'u gapni sotib oladi degandan maqsad kuy qo'shiqni sotib olay deganlar endi kimdir aytishi mumkin men sotib olganim yo'q hozirgi kunda hamma yoqda kuy qo'shiq mana radioni yoqsam ham kuy qo'shiq televizorni yoqsam ham kuy qo'shiq ko'chaga chiqsam ham kuy qo'shiq o'zi eshitilyapti men sotib olganim yo'q bu oyatga men tushmayman deyishligi mumkin lekin qotada bu oyatning tafsirida mashhur tobin aytadilar ehtimol kishi qo'shiqni pulga sotib olmas lekin shu qo'shiq eshitishlik yoki kuy qo'shiq aytishlik vaqtini shu haromga sarfladimi uning evaziga bir savob ishni qilsa bo'lardimi ana shu sotib olish deb nomlanadi deganlar aynan pul berish shart emas vaqtingizni sotyapsiz haromga shu haromga sotayotgan vaqtingizni o'rnini halolga ishlatganingizda ehtimol shuni o'rnida alloh taolo sizga bir manfaatli narsa berardi shuning uchun aynan pulga sotib olish shart emas lekin hozirgi kunda voqelikda ko'rib turibmizki haqiqatda odamlar pulga sotib olyapti internetga kirib qo'shiq eshityapti işte o'sha internetga ketayotgan megabaytlarni pulga sotib olyaptimi ollohni oldi javob beradi shu topgan pulini yani ana shu haromga ishlatganligi uchun alloh oldi javob beradi yotubga kirib qo'shiq işte eshityaptimi yoki internetga kirib buni ko'chirib olyaptimi har qanday suratda lag'u gap ya'ni ana yani, shunaqangi kuy qo'shiqlarni olloh bergan mol dunyoga inson sotib olganligiga ollohni oldida javob beradi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar lan tazula qadama abdin yawmal hatta yus'al an arba bandaning qiyomatda oyog'i joyidan jilmaydi ya'ni qiyomatda hech joyga bora olmaydi to'rt narsadan so'ralib javob bermaguncha deb shulardan biri molini qayerdan topgan va qayerga sarflagan deganlar olloh berdi ana bir so'm bo'lsa ham shuni olloh berdi qayerga sarfladiz ana shundan javob bermaguningizcha bir qadam olmaysiz joyingizdan degan uni ustiga vaqtini mana bu narsani yaxshi ogoh bo'lib olish kerak hozirgi kunda ko'pchilik parvo qilmaydigan nuqtalardan biri kino ko'radi mana u kinoni men hali u fahsh kino demayman bu oddiy bir kino shu kinoni ichida qancha kuy qo'shiqlar aytiladi odamlar qiziqki kuy qo'shiq harom deydida de, go'yoki kinoning ichida bo'lsa ijozat berilgandek indamay ko'rib o'tiraveradi haligini qanaqa gap bu men hozirgi kunda ollohu alam bilmayman kuy qo'shiqsiz bo'ladigan kinoni kimlardir masalan siyosiy kino deydi o'shanda ham do'runglab bir musiqa qo'yib qo'yadi kimlardir urush kino ko'ryapman men faqsh ko'rganim yo'qku deydi o'shanda ham taranglagan bir musiqa qo'yib qo'yadi kimlardir shunchaki men hazil kino ko'ryapman komediya deydi ha unda ham bir hiringlagan musiqa qo'yib qo'yadi qanaqa gap bu ya'ni nima u kinodan tashqarida bo'lsa harom kinoni ichida bo'lsa halolmi qanaqa gap musulmonlar qilyapti shu ishni tozi men bu johillar haqida gapirmayapman namoz o'qigan musulmonman degan hattoki tolibi ilmlar hattoki kerak bo'lsa ba'zi ahli ilmman degan odamlar ham mubtalo bo'lib qolgan kasalliklardan biri uyda televizor bor televizorni burob qo'yadi ko'rib o'tiraveradi uni ichida har xil qo'shiqlar kinolar hatto reklamalarda kimdir aytishi mumkin siz hamma narsani o'tirishni qiyinlashtirib televizor ko'rmaslik kerak ha ko'rmaslik kerak qiyin narsa emas bu uni televizordan topayotgan manfaatingizni toza qilib boshqa narsadan ham topsangiz bo'ladi nima qilasiz televizorni ko'rib xabar eshitasizmi xabarni mana internetdan o'qib olsangiz ham bo'ladi yoki boshqa narsadan topolsangiz ham bo'ladi gazetadan top olsangiz ham bo'ladi buning uchun aynan televizor ko'rish shart emas yoki diniy ko'rsatuv qo'yiladimi televizorda diniy ko'rsatuv qo'yilgan taqdirda ham u diniy ko'rsatuvni ma'ruzani mana xos shunaqangi axborot vositalaridan topi olsangiz bo'ladi hozirgi kunda buni yo'li oson olloh mo'minlarga shunday yengilliklar qilib qo'yyaptiki shunda ham u mo'minlar baribir o'zini haromga gurifdor qilyapti qarang olloh qanday ajratib tozalab qo'ydi bugungi kunda mana diniy dars eshitaman desangiz mana telegramga kirasizmi bir xos shu uchun bir gruppa topasiz yoki mana whatsappga kirasizmi shu uchun xos bir gruppa topasiz tamam, bu oldingi zamonda televizorga qo'yib hammasini qorishtirib harom harijh bitta qilardi a endi olloh rahm qilib shuni ajratib berdi sizga mana tamom boshqa narsalarni mutlaqo yopib tashlashlik kerak bu harom harijhga inson vaqtini ham mablag'ini ham pulini ham olloh bergan mana shu jihozlarni ham elektronikani ishlatmasligi kerak olloh shuning uchun aytyapti mana lag'u hadisni sotib oladi deyapti telefonida mana qo'shiq eshitib yurganlar shu telefonni sotib olganmisiz lag'u hadis ya'ni qo'shiq eshitish uchunmi yoki kompyuterda qo'shiq eshitib yurganlar nima uchun sotib olgansiz qo'shiq eshitish uchunmi yo'q deganingizda agar lekin shu ishni işte siz qilayotgan bo'lsangiz yolg'on bo'ladi bu siz buni olloh yo'lida ishlatishlik uchun sotib olgansiz yoki dunyoyingizga manfaat bo'lgan ish uchun sotib olgansiz harom ishni qilishlik uchun emas agar harom ishga foydalansangiz ne'matga nonko'rlik bo'ladi ana shu oyatda aytilgan lag'u hadisini sotib olish bo'ladi e'tibor qiling men yana takror aytyapman olloh bu hislatni namoz o'qiydigan zakot beradigan oxiratga ishonadigan odamlarni xislatidan nimadi ularni yuqorida alohida zikr qildi luqmon surasini to'rtinchi oyatida va beshinchi oyatlariga qadar so'ngra you know, oltinchi oyatida ba'zilari borki deb ularni namozxonlar safidan ajratib mana shunaqangi lag'u hadisnto sotib oladigan odamlar bo'ladi deydi bundan ham achinarlisi bu lag'u hadisni sotib oladilarda deyapti qarang o'zi adashsa ham mayli edi ollohni yo'lidan o'zi sezmagan holatda adashtiradi odamlarni ha bu nihoyatda xatarli o'rni o'zi sezmagan holda beg'oya ilm ollohni yo'lidan odamlarni adashtirib qo'yadi va ollohni yo'lini mazxara qilib oladi deydi qanday bu holat sodir bo'ladi chunki mana shu bugungi kunda har xil mazharabozlarni yoki shunaqangi o'ldim kuydim degan qo'shiqlarni video kliplarini yoki shularni ovozli tasmalarini internetga joylab shuni yoki eshitib yoki shuni tarqatayotgan odamlar o'zlari sezmagan holatda odamlarni haqni eshitishligidan chalg'itib qo'yyapti an hozirgi kunda bir odam yaxshi niyatlarda bir telefon oladi internet ulatadi internetga kiradi bir axborot vositalariga kiradi yotubega telegramgami boshqagami facebookkami natijada haligi dars eshitaman deb kirgan odam oldidan lip etib bir musiqa chiqadi bir hangoma chiqadi bir mazaraboz chiqadi shayton o'shanga chalg'itib o'sha bilan bo'lib o'zi kirgan maqsadini ham unutib qo'yadi nima uchun o'zi kirganligini nima uchun olganligini unutib qo'yadi yoki bu narsadan foyda olsa ham o'ntasi pisq fujur posiqlik yoki shunaqangi lag'uga ketadi olgan foydasi bittasigina diniy bir ma'lumot uchun foydalanadi natijada siz ana shunaqangi videolarmi yoki shunaqangi ovozlardimi internetga joylayotgan yoki shuni butun insoniyat ichiga tarqalishligiga hissa qo'shib shunga lak like bosayotganlar yoki shu narsani odamlarni ichiga nima bo'lganda ham ko'rilgan sonini ko'paytirib oddiy bir ko'rib chiqayotgan insonlar hech narsa qilmayapman men quruq ko'ryapman chiqyapman degan taqdirda ham siz shuni ko'rilgan sonini ko'paytiryapsiz natijada shu internetda tarqalishligi yanada kengroq tarqalishligiga hissa qo'shyapsiz bu internetda ma'ruf narsa qanchalik bir ma'lumotni ko'p bilsangiz shunchalik oldizdan lipit chiqib turadi har qanday narsada youtubedanmi boshqadanmi ana shuni siz tarqalishligiga hissa qo'shyapsiz natijada shuni orqasidan odamlarni haqni eshitishligi mana bunaqangi darslar eshitishligi ilm eshitishligi qur'on eshitishligi hadis eshitishligidan chalg'itib oldidan eshitaman degan odamni ham harom harish chiqib shu chalg'itib fitna bo'lishligiga sababchi bo'lyapsiz hamma birov birovga to'nkaydi men emas bittaan bitta man eshitdim a shunaqa qilib butun dunyo eshityapti hamma bitta men eshitdim deb bir million odam eshityapti o'shalar shunday qilsa qo'shyapti shunga hamma endi buni muqobilida shuning uchun ham mana haqni gapirilayotgandagi so'zlar yoki qur'on oyatlari tafsirlari yoki hadis sharhlariga qarasangiz bu narsalarda odamlar ko'rmagan yoki shunga bir tarqalishiga hissa qo'shmagan shuni ortidan odamlarga yetib bormagan odamlar to'silib qolgan shu haqdan ana yani endi qanaqa qilib butun ummat bu holatda yana bir holat o'zgarishini istaydi nusrat kelishligini istaydi olloh aytyaptiki shuning uchun ham shu lag'u hadisni sotib oladida o'zi bilmagan holatida ollohni yo'lidan to'sib qo'yadi odamlar odamlarnip qarang qanday yorqin bugungi kunga tushadigan oyat bu va shuni yana mazxara qilib oladi deyapti buni mazxara qilishligining uslubi ko'p birinchi ko'rinishligi iymoni zaifroq odamga keyin mana shunaqa gaplarni gapirsa ustizdan kuladi ey sen deydi zamondan orqada qolib ketibsan hozirgi kunda uni reklama qiladi reklama uchun pul beradi shuning uchun unga odamlarni oldidan chiqib turadi bitta men ko'rganim uchun emas deb haligi odamlar o'zlaricha mazxara qiladi bunaqa gaplarni gapirsangiz ollohni yo'lidan sen to'sayapsan desangiz men nima qilibman deb ustidan kuladi yoki ollohni yo'lidan to'sib shuni ustidan kuladi deganligida de, shu odam ustidan kulmasligi mumkin lekin shu botil tarqalishligi natijasida haq tarqalmasligi natijasida bir johillar eshitib olib o'shanga mahliyo bo'lib keyin haqni gapirsangiz sizni ustidan kulaydigan bo'ladi o'sha harom e'tiqod bilan botil e'tiqod itiqat bilan e'tiqodlanib qolgach haqni gapirsangiz ustidan kulaydigan bo'ladi ana shu narsaga siz sababchi bo'ldizmi siz gunohkor bo'lasiz rasululloh sllohu alayhi vasallam hadisida aytdilar kim islomda bir yomon yo'lga bosh bo'lib qolsa o'sha odamga shu yomon yo'lning gunohi qiyomatga qadar unga ergashganlarni ham gunohi deganlar internetga bir shunaqangi yomon narsani qo'shiqnimi yoki video yoki kino yoki klip yarim yalang'och ayollar bor ana shunaqa narsani joylasa yani, qiyomat kuniga qadar kim shunga bir harom nazar bilan qarasa kim shuni bir eshitsa qiyomatga qadar nomi n yomonlik borib turadi bu narsada men takror aytyapman faqat u fahsh bo'lishi shart emas hozirgi kunda oddiy kinolar ham ichi to'la yarim yalang'ochlar yoki yani, ichi to'la shunaqangi qo'shiqlar ana yani, shuni odamlarga hattoki uyalmasdan hozirgi kunda tarqatayotganlar qiyomatga qadar bo'yniga yuklarni ko'taradilar alloh taolo oyatda aytgandek o'zlarini yuklarini ko'taradilar o'zlariga qo'shib boshqalarning ham yukini ko'taradilar degan hattoki shuni natijasida mana dindan to'sis kelib chiqadishuning uchun alloh ana shularga xor qiluvchi azob bor degan undan so'nggi oyatlarida aytadik agar unga oyatlarimiz tilovat qilinsa u kibr qilib yuz o'girib ketvuoradi xuddi eshitmagandek o'tib ketadi qulog'ida xuddiki og'irligi bordek o'tib ketadi unaqa odamlarga alamlik azobni bashoratini berib qo'ying deydi naqadar bu oyat ham bugungi kunga künkü tushadiki mana shunaqangi hozir aytilayotgan so'zlarni eshitsangiz uni qo'rqitsangiz olloh shunaqa degan desangiz sekin bunaqangi darslar oldidan chiqib qolsa ham internetda sekin uni o'tqazoadi ollohni oyatlari chiqib qolsa hadislar chiqib qolsa ma'ruzalar chiqib qolsa sekin o'tqazibyuoradida yana o'zini qo'shig'ini o'zini fahshini haromini qarab tomosha qilib eshitib o'tiraveradi ollohni oyatlari tioat qilinsa valla well, o'tqi deyapti kibr bilan kaallam yasma xuddi eshitmagandek shunaqangi mavzuga dahli borligini bilgan zahoti o'chirib qo'yadi o'tqazib yuboradi ya'ni unga yoqmaydida bu kaallam yasma deyapti xuddiki qulog'ida og'irligi bordek sekin uni o'tkazib yuboradi eshitmaslikka olib ya'ni ana shunaqa odamlarga alamlik azobni bashoratini bering deyapti mana bu oyatlar nihoyatda tushunarli shuning uchun mo'min odam bunaqa hislatlardan tozalanishlig kerak vallohu alam